Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Demak, Excel Group yordamida Excelni o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimiz ko'proq kadrlar bo'limiga tegishliroq bo'ladi. Umid qilamanki, mana bu darsimiz ularga ancha yordam beradi. Hammamiz bilamizki, har bitta tashkilotda kadrlar bo'limi xodimi ishchi xodimlarning ro'yxatini qilib olishadi o'zlariga. Va ko'pchilik tashkilotlarda o'sha sanada, masalan aytaylik, mart oyida 4-sanasida kimnidir tug'ilgan kuni bo'ladi va o'sha tug'ilgan kuni bilan tabriklab oladilar. Tasavvur qiling, sizda mana shu ro'yxat juda ham uzun va siz har oy masalan qaraganingizda tug'ilgan kunlarni sanab chiqishingiz kerak yoki sonini aniqlab olishingiz kerak va o'sha ishchi xodimni tabriklashni unutmasligingiz kerak bo'ladi. Ko'z bilan ko'rib chiqqaningizda biror kishini esdan chiqarishingiz mumkin. Shuning uchun sizga yordam beradigan bitta dars tayyorladim. Diqqat bilan eshitsangiz hammasini tushunib olasiz. Demak, mana bu yerga bugungi sana 23-oktyabr 20-yil. Mana bu yerga siz istalgan sanani kiritishingiz mumkin bo'ladi. Aytaylik 21-yanvar deylik. Qarang, men hozir enter tugmasini bosaman. Bizga mana bu sana bu yerga o'tadi. Demak, mana bu sana bu yerga o'tdi va bizga yanvar oyida bir kishining tug'ilgan kuni borligi haqida mana bu ro'yxatda ajratib berilyapti. Yana bir marta misol, 1-fevral deyman. Sanamiz o'zgardi va fevral oyida tug'ilgan xodimlarning ro'yxatda avtomatik ravishda rang bilan belgilanib bizga ajratib berilyapti. Xuddi shunday sentyabr oyini ham bir tekshirib olaylik. Marhamat, sentyabr oyida 1, 2, 3, 4 kishining tug'ilgan kuni bor ekan. Demak, mana shu yordamida siz hech kimning tug'ilgan kunini unutmaysiz, esdan chiqarmaysiz. Qanday qilib shu narsani amalga oshirsak bo'ladi? Demak, boshlaymiz. Xuddi shu jadvalni men ikkinchi listga tayyorlab oldim. Birinchi bizda qilinadigan mana shu kataklarni belgilab olaylik o'zimizga. Demak, men bunisi sariq. Bunisi yashil. Ranglar hozir ahamiyatga ega emas. Xohlagan rangingizni qo'yishingiz mumkin. Va mana bu yerga boshqa bitta rang. Ixtiyoriy. Mana bu yerga funksiya kiritamiz. Если mana bu katagimiz bo'sh bo'lsa, nuqta virgul bizga сегодня degan funksiyani chiqarib bersin. Nuqta virgul. Aks holda agar aks holda сегодня chiqmagan bo'lsa, shu katagning o'zi natijasida nima bo'lsa o'sha narsani chiqarib bersin. Qasni yopamiz, enter tugmasini bosamiz. Demak, mana bunaqa son chiqqanligining sababi formati общий bo'lyapti. Buning formatini hozir biz data formatga o'tkazib olamiz. Marhamat. Mana bu yerga siz xohlagan sanangizni kiritishingiz mumkin. Demak, если funksiyasini tushungan bo'lsangiz, mana bu yerdagi kiritilgan sana bu tomonga o'tadi. Funksiyani yana bir marta takrorlayman. Agar deyamiz, agar mana bu katakda biror son berilgan bo'lsa yoki mana bu katakda bo'sh bo'lsa, demak mana bo'sh bo'lsa, mana bizga сегодня funksiyasi orqali bugungi sanani chiqarib olsin. Agarda biror son bo'lsa, sonning natijasini o'zini chiqarib qo'ya qolsin. Demak, 04 01 2020. Marhamat, sanani o'zi qo'yib oladi. Bizga mana bu yerda biz har doim 1964-yilni yoki 1977-yilni qo'yib bera olmaymiz yoki sanalar orqali qanaqadir belgi qilib bera olmaymiz. Men shu uchun bu yerda
oyning sanalarini ajratib olyapman. Mana bu yerga mesej deymiz. Mesej funksiyasidan foydalanamiz. Bizga mana bu sanadan faqatgina oyni chiqarib bersin. Demak, birinchi oy 1. Oktyabr 10-oy 10. Xuddi shunday mana bu yerga ham shu narsani kiritib olamiz. Demak, buning mana bu yerda bu sananing oyini chiqarib olamiz. Mesej shu sanadan. Enter tugmasini bosib, keyingi qatorlarga cho'zib chiqamiz. Mana buning formati ozgina kattaroq ekan, to'g'rilab qo'yaman. Demak, buni bajarib oldik. Ana endi bu ustundan oylarning sonini chiqarib oldik. Mana bu yerdagi oyning sanasi ham bizga ma'lum. Endi jadvalni bo'yashga o'tamiz. Demak, jadvalimizni belgilab olasiz. Belgilab olib, условное форматирование ga o'tamiz. Условное форматирование-da создать правила qilishingiz kerak bo'ladi. Использовать формулу для определения форматирования ячеек deysiz. Demak, mana bu yerga yozamiz. Agar mana bu yerda bizda hozir mana shu katakni butunligicha yaxlitlab olyapti. Ham ustun, ham qator bo'yicha yaxlitlab olyapti. Bizga esa ustun yaxlitlangan bo'lsin, qator esa o'zgaruvchan bo'ladi. Shuning uchun F4 tugmasini 1-2 marta bosamiz. Demak, faqatgina D ustunni yaxlitlab olamiz, qator esa o'zgaruvchan bo'lib qoladi. Teng bo'lsa mana bu songa, demak, mana shu katagimiz mana shu katakka teng bo'lsa, butun qatorni bizga bo'yab bersin mana bu formatdagi rangga. Shu formatdagi rangni tanlab olamiz. OK tugmasini bosib, yana bir marta OK tugmasini bosamiz. Marhamat. Demak, oktyabr oyida tug'ilgan ishchi xodimlar soni bizda hozircha 1 dona bo'lyapti. Endi xuddi shunday fevralni tekshirib olamiz. Nechinchi yil bo'lishidan qat'iy nazar. Tasavvur qiling, buni yozdik. Son, ya'ni sana avtomatik ravishda bu yerda aks etyapti va bu yerdagi oy mana bu yerda belgilab berilyapti. Demak, ikkinchi oyda, ya'ni fevral oyida bizda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta ishchi xodimning tug'ilgan sanasi bor ekan. Xuddi shunday mana bu yerda ham tekshirib olishimiz mumkin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta. Hammasi to'g'ri ishlayapti. Tekshirib olamiz yana bir marta. Demak, 01, 07, 1987 bo'lsin. 7-chi oyda 1, 2, 3, 4 kishining tug'ilgan kuni bor. Hech xavotir olmasdan tabriklashingiz mumkin. Demak, mana shu jadvalni siz o'zingizga kerakli bo'lgan joyda saqlab qo'yasiz va mana buni aytib o'tishim kerak. Mana bu sana avtomatik ravishda har kuni o'zi o'zgaradi. Agarda siz mana shu faylni siz 23-oktyabrda ochdingiz, tekshirib oldingiz va saqlanib qilib yopib qo'yganingizdan keyin ertasi kuni ochsangiz, xuddi shu formatda bu yangi sana bilan ochiladi. Oxirgi qiladigan ishlarimiz, demak, mana bu bizga xalaqit bermasligi uchun shu ustunni yashirib qo'yishingiz mumkin. Marhamat. Demak, mana bu yerda mana yashirilgan, mana bu yerda yashirilgan, bu yerda ham yashiramiz va mana bu yerda birovga xalaqit bermasligi uchun buni ham yashirib olishimiz mumkin. Uchta nuqta virgulni bilasiz. Son bor, lekin hech narsa ko'rinmaydi. Buni ham yashirishingiz mumkin. Sizga agar adashib ketmasligingiz uchun va sanani yozib tekshirib olaveramiz. Mart oyida 1, 2, 3, 4 kishining tug'ilgan kuni bor. Umid qilamanki, sizga bu darsimiz ham juda manzur bo'ldi. Excel guruh orqali Excelni o'rganishda davom etamiz. Do'stlaringizni taklif eting. Xayr, salomat bo'ling.